Давай, Boyka! Senmi meni sindirgan? Piva, piva! Voh! Tepaman, jo'ra, tepaman. Nima aytyapsan? Bu bizani tepadi-ku. Boyka! Polvonlar yurti bu dunyo seni qo'lingdan keladi. Boyka! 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 Hoppa! Hoppa! Mana shu turba tishini buzib tashlayman, jo'ra. Turbada nima ayib? Diskotekadagi qancha qizni buzyapti bu turba. Iye, qishloqda yangi qizmi? Yur, yur, yur. Voy, onangni emgir, muncha chiroyli qiz bu. Hali bilak, qizmi bu? Kiyikmi bu? Oyoqlarim loy bo'lib ketdi. Bola, mabodo влажный lar yo'qmi? Влажный? Mana влажник. Qo'l bola влажник. Hop. O, nima bo'libdi? Nosir aka jiyanlarim uylari qayerda? Mana Nosir akani yaxshi qiz. Nima qidiryapsiz? Bu yer звонок i qayerda? Ii, qishloqdagi звонок ni bilmaydimi? O'rgatamizda. Nosir aka! Ey, Nosir aka! Nos, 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 Nosir aka! E, buzib qo'ydi, ketdim men. E, to'xta. Nima berib qo'yishdi ustimga? A? Bularda sovun ham yo'q shekilli. Sovun deysizmi? Mana sovun. Atir sovun so'rayapman. O'zingni ko'rsat. Mana atir sovun. Biz ham shahar ko'rganmiz. Mana qizlarjonlar, o'sha trenddagi Raya suvlarini men ham ichib ko'rdim. Eng asosiysi juda tabiiy ekan. Nokligi, anorligi bor. O'zimizni Andijondan chiqarkan. Uf, telefonimiz zaryad tushib qo'ytam o'chib qoladimi? Siznikiga qanaqa ketadi? Ingichkami, qalinmi? Type-C, ertalab budilnikka qo'yishim kerak. Budilnik? Budilnikni zo'ri bor bizada. Mana budilnik. Ertalab 6 ga qo'ydim. Zaryad ham olmaydi bu. Uf, pulni qayerdan maydalayman endi? Nima qidiryapsiz? Bankomat? Bankomat? Bizni qishloqda har bitta uyda bankomat bor. Hozir bankomatga aytaman, keyin maydalab ketadi. Yo'q, e, bankomat yuradimi? Gapiradi ham. Kimda 100 dollarga mayda bor? Azamat! O kal, kalga maydami? Mana menda bor. Bu yoqda internet ham ishlamaydi. Bola, Yandex chaqirdinglarmi? Mana Biznes chaqirmadinglarmi? Biznes sayfi eshikni ochib ber. mehmonga ochib ber tezroq. Ana, biznes bo'ldi.